Ubaydullah Yusuf degan birodarimiz. Assalomu alaykum va barakatuh. Savol: g'azabni yutish haqida shariatimiz qanday oson yo'lni ko'rsatgan? Nasihat qilib duo qiling. Ustoz, yaqinlarimizga g'azab qilishimizdan Alloh panoh bersin, debdilar. Xo'p, g'azabni yutish to'g'risida hadis shariflar bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam g'azabi kelgan odamga tahorat qilishni buyurganlar. G'azab shaytondan, shayton olovdan, olov suv bilan o'chiriladi deganlar. Yana boshqa bir rivoyatlarda g'azab kelganda tik turgan odamni o'tirib olishlikka, o'tirgan odamni yotib olishlikka, umumiy ma'noda holatini o'zgarishlikka, o'zgartirishlikka tavsiya qilganlar. Kishi insonning tabiati shu, holati o'zgarsa, g'azabiga bosishlikka imkon tug'iladi. Yana bir joyda aytganlarki, pahlavon kim deb so'raganlar sahobalardan. Pahlavon jangda g'olib bo'lgan odam deyishgan. Payg'ambar alayhissalom yo'q dedilar. Pahlavon kim? Bahodir kim? G'azabi kelgan paytida g'azabini yuta bilgan odam. Savobdan umid qilish. G'azab Payg'ambar alayhissalom g'azab sifatini insondan yo'qotib yuborishlikni talab qilmaganlar. G'azab sifati bor u, o'sha g'azabni qilma deganlar. La tag'dob deganlar. G'azab qilma. G'azab sifatidan mutlaqo qutul demaganlar. G'azab bor. Alloh uchun, Allohning diniga, musulmonlarga zarar bo'ladigan ishlarda g'azab qilmaslik to'g'ri emas. Unda g'azabli bo'lish kerak. Hamma narsaga muloyimlik to'g'ri emas. Ba'zi o'rinlarda g'azabli bo'lish kerak. Masalan, ahli bid'atga nisbatan kulib qarash to'g'ri emas. Ahli bid'at kulib qarash to'g'ri emas. Ularga nisbatan g'azabli bo'lish kerak. Lekin oilada, yaqinlaringizga nisbatan tez jahli ish chiqib ketib qolishligi yaxshilikka olib bormaydi. O'shaning uchun uni muolajasi hadis shariflarda keltirilgan usul bilan muolaja qilinishi maqsadga muvofiq.